ma'rifat chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli va muhtaram muxlislar. Yana bir ma'naviy didor lahzalarida barchangizni xush ko'rdik. Ulul azim payg'ambarlardan biri Muso alayhissalom va ularning hayotida muhim o'rin tutgan ayollar mavzusi bugungi dasturimiz davomida sizlarga taqdim etiladi. O'tgan suhbatimizda boshlangan ushbu mavzu sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, demak, ayni paytda mavzu davomini tinglash uchun ham biz bilan birgasiz deb umid qilamiz. Insoniyat hayotining eng muhtasham tarixiy qissalari bayonini bizlarga yetkazishda hamkorlik qilib kelayotgan olima Odinaxon Muhammad Sodiq har doimgidek biz bilan birgalar. Odinaxon, sizni navbatdagi yana bir dasturimizda xush ko'rdik. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taologa behad hamd sanolarimiz, payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomga eng afzal salatu durudlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning haq payg'ambari Muso alayhissalom tarixi musulmon ahli uchun ham iymon yo'li ustidagi bir pog'ona desak, yanglishmasak kerak. Chunki Allohning barcha payg'ambarlariga teng ravishda iymon keltirish islom ummatining ham sharafidir. Dasturimiz mavzulari bevosita ayollar bilan bog'liq bo'lgani uchun asosiy urg'uni hamisha shu nuqtaga urib kelmoqdamiz. O'tgan suhbatimizda Muso alayhissalom hayotidagi uch ayol, ya'ni ularni dunyoga keltirgan onalari, opalari va butun islom ahli ham onamiz deya sharaflaydigan ayol, Firavnning xotini Osiya onamiz haqidagi ma'lumotlar va ularning Muso alayhissalom hayotidagi o'rnilari haqida suhbatlashgan edik. Muso alayhissalomning hayoti saqlanib qolinishida Osiyo onamizning o'rni juda katta bo'lgani uchun bu qissada eng ko'p tilga olinadigan ayol ham ayni ulardir. Suhbatimiz avvalida tinglovchilarimizga Osiyo onamiz haqida batafsilroq ma'lumot berib o'tsangiz. Imom Qurtubi o'zlarining tafsirlarida aytib o'tadilarki, Osiyo Musoga iymon keltirgan edilar. Vaqtiki Fir'aun ularni iymonlarini bilib qoldi. Keyin azoblash uchun tashqariga chiqardida, odamlardan, ayollardan so'radi. "Mana bu ayol haqida nima deb o'ylaysizlar?" dedi. Insonlar uni haqida yaxshi gaplarni aytib, maqtov so'zlarini gapirdilar. Lekin Fir'aun aytdiki, "Mana shu siz maqtayotgan ayol meni xudo ekanligimga kufr keltirdi. Menga ibodat qilmayapti." deganda, bo'lmasam uni falon qil, pismodon qil, o'ldirib yubor degan gaplarni gapirishdi. Shunda qoziq o'rnatib, to'rtta qoziqqa Osiyoni qo'l oyoqlarini bog'ladi. Osiyo esa Tahrim surasida keladigan mashhur oyatni aytib, Osiyo haqlarida o'sha oyatda zikr qilinadi. Robbi bini li'indaka baytan fil janna. Robbim, o'z huzuringda men uchun jannatda bir baytni, uyni bino qilgin degan gaplari bor. Ana shu gapni qiynoqda yotganlarda aytgan ekanlar. Bu gapni aytayotgan paytlarda Fir'aun kelib qolibdi. Keyin Alloh taolo ularga jannatdagi manzilini ko'rsatganda kulgan ekanlar Osiyo. Kulganlarini ko'rib Fir'aun qarang, yana fitnani boshlab aytibdiki, "Mana, sizlar maqtayotgan ayol jinni bo'lib qolgan. Azobda yotib ham kuladimi?" degan. Ana shu paytda ruhlari chiqib ketgan ekan. Alloh o'z yo'lining roziligini istagan iymon sohibi va sohibalarini azob ichiga tashlamas. Ya'ni odamzodning ko'ziga ko'rinmaydigan muhofaza tadbirlari behisobdir Allohning. Osiyo onamizga ham zohiriy ko'zlar ko'rib turgan azoblarning begona qilingani, ularning o'lim oldidan tabassum bilan ketganlaridan ham ma'lumdir. Butun insoniyat hayotining eng afzal ayollari safida bo'lgan Osiyo onamiz haqida ko'proq eshitsak yaxshi bo'lardi. Mana shu voqea haqida yana qanday ma'lumotlar, oyat va yoki hadislar bor?
Salman Farisi roziyallohu anhuning aytib berishlariga qaraganda, juda ham quyosh qizdirib turgan paytda Osiyoni Fir'aun azobga solgan ekan. Ana shu quyoshni qattiq harorati tushgan paytda farishtalar o'zlarini qanotlari bilan Osiyoni to'sturishar ekan. Qo'l oyoqlarini quyosh tagida mixlab urib parchillagan paytda va orqalariga og'ir toshlarni qo'ygan paytda Alloh taolo mana shu og'riqlarni sezmasliklari uchun Osiyoga jannatdagi makonlarni ko'rsatib turgan ekan. Ana shu jannatdagi makonlari durdan bo'lar ekan. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu ayolni maqtab aytadilarki, olamda eng afzal ayollar 4 ta. Mana shu yetarli. Ana ularni sanab o'tadigan bo'lsak, Maryam binti Imron, Osiyo Fir'avnning ayoli, Hadija binti Huvaylid va Fatima binti Muhammad deb aytganlar. Boshqa bir gaplarida erkaklardan ko'plar kamol topdi. Ayollardan kamol topganlar esa ko'p bo'lmadi, magar Osiyo Fir'avnning ayoli, Maryam binti Imron, Oyishani fazli esa ayollarning ustidan bo'lgan fazli, Saridni boshqa taomlar oldidagi fazli kabi deb aytganlar. Mana ikkita hadislarda Osiyo onamizning fazilatlari haqida ochiq oydin aytib o'tilyapti. Bu ayol Fir'avnning ayoli bo'lgan, lekin ana shunday zolimga juft bo'lish bilan birga mu'mini bo'lganlar. Bu haqida Tahrim surasida keladi. Va daraballohu masalan lillazina amanu mura'ata fir'aun iz qalat robbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qawmiz zalimin. Alloh taolo iymon keltirganlarga Fir'avnning ayolini zarbul masal qildi. U ayol aytdiki, "Robbim, o'zingni huzuringda jannatda menga bir uy bino qilgin. Meni Fir'avndan va uning amallaridan najot toptirgin. Shuningdek, zolim qavmdan ham najot toptirgin." Bu duoni aytganlar, boyiga aytib o'tganimizdek, azobga tushganlarda ham aytganlar, muqobilda Alloh taolo bu ayol uchun jannatda ulug' makonlarni, ulug' joylarni va ulug' hadiyalarni hozirlab qo'ygan. Mana shu ma'lumotlarni ikkinchi ayol shaxsiyat haqlarida gapirishimiz mumkin. Osiyo onamiz haqidagi ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. Mavzu davomida balki bu shaxsiyatga hali yana murojaat qilarmiz. Keling, endi ularning onalari va opalari mavzusiga qaytsak. Ya'ni Muso alayhissalomni daryoga oqizganlaridan so'ng onaning holini kechdi. Opalari bu o'rinda qanday vazifalarni bajardi? Ya'ni voqealar tafsiloti o'shandan keyin qanday davom etdi? Endi o'z o'rnida 3-chi shaxsiyatga o'tadigan bo'lsak, bu shaxsiyat Musa alayhissalomning opalari haqida. Undan avval yana bir bor onalari haqida eslab o'tiladi. Qur'onda aytiladiki, va asbaha fuadi ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Musoning onasining qalbi bo'shab qoldi. Mu'minlardan bo'lishi uchun qalbini mustahkam bog'lamaganimizda uni bildirib qo'yishiga sal qoldi. Vaqt o'tgan sari, ya'ni go'daklarini bir martagina emizib, qutiga solib jo'natib yuborganlardan keyin qalblarida bo'shliq paydo bo'ldi. Boshqa narsalarni o'ylamasdan faqat farzandlarini o'ylaydigan bo'lib qoldilar. Qayerda ekan, kimni qo'lida ekan, yashayaptimikan, qaytib ko'rarmikanman degan xayollar bu ayolni qamrab oldi. Agar Alloh taolo qalblarga sabot bermaganda, iymonlarini mustahkam qilmaganlarida Musa bu ayolning bolasi ekanligini bildirib qo'yishlari mumkin edi. Lekin Alloh taolo buni muhofaza qildi va qalblarga sabot berdi. Va qolat li uxtihi qussi fa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun. U ona u Musoning opasiga izidan bor dedi. Bas uni bir chetdan ko'rdi, holbuki ular sezmasdilar. Demak, bolasi haqida o'ylab fikr qilayotgan Musoning onalari o'ylab ko'rib, keyin qizlariga murojaat qila boshladilar. Ya'niki Musa alayhissalomni opalari bor edi. Ana shu qizlariga sekin borib qarachi, nima qilyapti ekan, qayerda ekan, kimlarning qo'lida ekan, ahvoli qanaqa ekan deb aytdilar. Bu opa ham sekin borib, qayerdan oqizilgandi, qayerga kirgan bo'lishi mumkin, bir chetdan mushohada qilib qarab turdilar. Va harramna alayhi al-maradi' min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Endi shu yerda bir ajoyib holat bo'lyapti. Bola qutiga tushib oqib bordi. Fir'avnning ayolining qo'liga tushdi. Uni mehri tushdi Musa alayhissalomga va Fir'avndan saqlab qoldi. Fir'avn u zotni o'ldirmaydigan bo'ldi. Endi shu paytda bu emizikli bola edi, go'dak edi. Buni emizish uchun har xil emizuvchi ayollarni jalb qilishdi, lekin Musa alayhissalom hech bir ayolni ko'kragini olmadilar.
va bundan oldin unga emizuvchilarning harom qilgan edik. Va bundan oldin unga emizguvchilarni harom qilgan edik. Bas opasi, men sizlarga uni siz uchun kafillikka oladigan va unga nasihat go'y bo'luvchi ahli baytni aytib beraymi dedi. Qarangki, muvofiq kelishini Alloh taoloning ishlariga qoyil qolmay, tam bermay ilojimiz yo'q. Ular farzand qilib tarbiyalashni qaror qilganlardan keyin bolani boshqa onalarni ko'kragini olmaydigan qilib qo'ydi. Shunda ular g'am tashvishga tushib, har yerlardan emizuvchi onani qidira boshladilar. Mana shu qidirib turgan paytlarida izlab kelgan opalari ro'baro bo'lib qoldi. Borib, ukasini topib qarasaki, ustida mana bu mashmashalar, muammolar bo'lib turibdi. Bolani qorni och, ochlikdan yig'layapti, lekin biror bir ayolni ko'kragini olmayapti. Bu bola yashab ketish uchun qornini to'qlash kerak, qorni to'q bo'lishi uchun sut emish kerak. Shu fursatdan foydalanib, haliy qiz, palonchini men bilardim, shuni men ko'rsatib beraymiz sizlarga. Yaxshi emizuvchi bo'ladi. Emizish bilan birgalikda bola uchun yaxshi tarbiya va yaxshilikni ravo ko'ruvchi xolis kishilar bo'lishadi, deb aytib olib ulgurdi. Chorasiz turgan odamlar darrov bu qizning gapini eshitgandan keyin bo'ldi, ko'rsat, bu muammoni tezroq hal qilaylik, bola och qolmasin, bola yashab ketsin degan ma'noda uning onasiga murojaat qilib, haqiqatda bola qarangki, o'zini onasiga qaytib keldi. Allohga har ishda tavakkul qilish, taslimiyat bilan o'zini o'z zotga topshirish eng ishonchli najot yo'li ekani Musa alayhissalom qissasi bilan yanada oydinlashadi. Bu qissada eng ko'p tavakkul egasi o'z zotning onalaridir. Ya'ni qalbiga ilhom bilan bildirilgan vahiylarni hech bir taraddudsiz amalga oshirdilar va oqibatda yana o'z farzandiga o'zi ega chiqdi. Ushbu tarixga iymon keltirsak-da baribir hayratimizni hech yashira olmaymiz. Chunki olamlar Robbi ushbu ona oldida va'dalarni bajardi. Bu haqda Qur'oni Karimda kelgan oyatlar bilan ham tanishtirib o'tsangiz. فردتناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون بس biz uni onasiga ko'z quvonchga to'lishi xafa bo'lmasligi va albatta Allohning va'dasi haq ekanini bilishi uchun qaytardik lekin ko'plari buni bilmaslar qarangki boshidagi ilhom bo'lgan oyatda senga uni qaytaramiz deyilgandi mana shu va'daga vafo qilib Musoni qaytarishdi qaytarganda ham hech qanaqa xavf xatar bo'lmadi degan yo'l bilan qaytdilar. Bunda Musoga ham, onalariga ham hech qanaqa xavf, tahdid yo'q. Xuddiki zohiran qaraganda bir emizuvchini jalb qilgandek bo'ldi. Qaytanga emizib berayotganlari uchun ulardan minnatdor bo'lishdi, ajr berishdi, lekin haqiqatda ona o'zini bolasiga ega bo'ldi. Bola o'zini haqiqiy onasini quchog'iga borib tushib, yana uni emib, uni qo'ynida ulg'aya boshladi. Allohni ishlari shundaydir. O'ziga tavakkul qilganda shunaqa nihoyalar bilan yakun topadi. Mana shular bilan Musa alayhissalomni yoshliklardagi qissalarini aytib berishni maqsad qilgandik. Xulosa shuki, Musa alayhissalom do voyaga yetgunlaricha 3 ta ayol bilan bo'lgan munosabatlarini zikri Qur'oni Karimda kelgan ekan. Bu o'zlarining onalari va saqlab olgan, tarbiyat qilgan onalari, ana shu saqlab olgan onalari eng afzal ayollar safida ekanlar. Shu bilan birga opalarini zikri ham Qur'oni Karimda kelgan ekan. Bu 3 ayol asosan onalik, bolaga g'amxo'rlik madhi bilan bu yerda maqtalyapti. Birinchisi dunyoga keltirgan ona va bolasi uchun xavfda bo'lgan, bolasini saqlab qolish yo'lida bor imkoniyatini ishga solgan ona. Ikkinchisi o'zi garchi dunyoga keltirmagan bo'lsa-da, onalik mehridan bir bolani saqlab qolib, uni ulg'ayib o'sishiga imkoniyat yaratib bergan onadir. Va yana birlari opa bo'lsalar ham o'zini ukasiga mehrli, shafqatli yashab qolishi, omonlikda bo'lishi uchun bor imkoniyatini ishga solgan opadir. Mana shundan biz xulosa qilib olamiz. Musa alayhissalom garchi xatarli paytda dunyoga kelgan bo'lsalarda, kelishlari bilan birgalikda o'sha zahoti hayotlari xavf ostida bo'lsa-da, Alloh taoloning rioyati, inoyati bergan va'dalari chindir. 3 ta ayolni vakil qilib, bu zotni muhofaza qilib qoldi va bergan va'dalarini ustidan chiqdi. Eng qiziqarli joyi hech kim sezmaydigan, hech kim bilmaydigan mo'jiza holatda haqiqatda ana kutilayotgan go'dak mana shu Musa alayhissalom bo'lishlari bilan birga dushmanni ichiga solib qo'ydi, balki dushmanni mehrini ham bog'lab qo'ydi bu bolaga. Alloh taoloning ishlari ana shunaqa ajoyibdir. Insoniyat o'tmishini, payg'ambarlar tarixini va islom aqidasini tartibli o'rganish
va unda yashay olish har birimiz uchun katta ne'mat va buyuk nasibadir. Ya'ni Allohning o'rgatganlarini o'rganishdir bu. Aynan tarixiy shaxsiyat ulug' bo'lgan ayollar mavzusi bugungi kun uchun ham nihoyatda muhim bo'lgan zaruratdir. Ulardan o'rganishimiz, ibrat olishimiz kerak bo'lgan jihatlar bisyor. Odinaxon, ushbu ilm darslari uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Kelgusi suhbatlarimizda endi boshqa ayollar bilan bo'lgan munosabatlarni, zikrlarini aytib o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo bu ma'nolarni, bu ilmlarni barchamiz uchun manfaatli bo'lishini o'zi nasibim yasar aylasin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi. Xayrli amallar va pok niyatlar aslo tark etmasin. Qadrli muxlislar, siz ma'rifat chiroqlari eshitirishida Odinaxon Muhammad Sodiq bilan Qur'oni Karimda ayollar masalasida kelgan oyat va hukmlar turkumidan Muso alayhissalom qissasi va ushbu qissada kelgan ayollar mavzusini tingladingiz. Suhbatni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Irismatov. Navbatdagi didor qadar siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling azizlar.